Assalomu alaykum yana bir marta. Millat umidi, MingX klubi, Patronlar ligasi hamda gala trening ishtirokchilari xayrli ishlarini davom ettirib, mana bugun Jizzax viloyati Baxmal tumaniga yetib keldi. Tumanimizning markaziy masjidi qurilish hashariga ustozlar keldi, juda ham xursand bo'ldik. Qadamlaringizga hasanat, Umidjon aka, xush kelibsiz. So'zni men Umidjon akaga beraman, marhamat. Hozir hamma bizani kuzatyapti, eshityapti. Lekin bir voqeani aytib bermoqchiman. Soat ertalab 5:30 da ko'rishimiz kerak edi. Lekin 6 ga ko'chirildi. 6 dan keyin bondotda o'qib chiqishga ko'chirildi. Shunda juda ham ko'p odam boramiz deb niyat qildi. Hamma shu yerda turganlarda bir voqea, hodisa yuz berganini men avtobusda gapirib berdim. Aql ilmi bir dana edi, biz ustozimiz aytganlar. Aql ilmi bir dana edi, qalb ilmini oldida. Qalb ilmi esa bir dana edi, ruh ilmini oldida. Ularning orasida juda ham katta farq bor ekan. Bu yerda kelgan har bir inson yokida o'sha avtobusga chiqqan insonlarni hammasi qalban kelganlar. Ya'ni shu yerda o'tirganlarni yoki kelganlarni har biri aqlan emas, qalban kelganlar. Nega? Chunki har bitta inson niyat qildi aqli bilan. O'sha knopkani bosdi men kelaman deb. Lekin qalbi ertalab 5:30 da uyg'otdi. Qalbi budilnik chalgan paytda turaman va men kelaman dedi. O'shaning uchun hozir bu yerda turganlar, minglab odamlarni kelgani aynan qalbi Oy, men bu narsaga borishim kerak deb kelgan insonlar deb bilaman. Chunki hozirgi vaziyatda bu masjidni ko'rib, Baxmaldagi bu holatni ko'rib, keyin Muhammad Ali bu joyga ayollar uchun qurilganini ko'rib, mana to'g'risi etim jizilladi. Nega? Chunki O'zbekistonda juda ham ko'p masjidlar ham ayollarni qabul qiladigan masjid emas. Lekin ayollarni nega men ichimdan istayman kelishligini? Chunki juma namozda o'sha imomlar xutba o'qilganda yokida ma'ruza qilgan paytda bizga kamdan kam borib ayollarimizga aytamiz, chunki ayollarimiz eshitmaydi. Eshitmaganlik sababli 40 ta to'g'ralar paydo bo'ladi. Eshitmaganliklarimiz sababli masjidda turgan qanchadan-qancha yoshlarimiz o'sha Rossiyaga borib ishlab kelib, to'yiga sarf qiladi. To'yiga sarf qilishini eng katta tegidigi sabablari ayollarimizni ilmni olishligidagi to'siqlar bo'ladi. O'shaning uchun ilmni har kim olish kerak, erkak yu ayol olish kerak. Ayollarni qurilganini eshitib, Baxmalda menimcha inshaalloh eng katta rivojlanish yo'lida bo'lar ekan deb ichimdan o'tkizdim. Nega? Chunki nafaqat erkak kishilar ilm oladi yoki ma'ruza eshitadi, balki de ayollar ham kelib, ertaga xudo xolisa ma'ruza eshitib, yo, adasi tog'arasiz bormayman, luchi tog'arani pulini men yoshimga, bolalarimga, farzandimmi, o'sha ingliz tili o'qishi bo'ladimi yoki qaysidir o'qishiga sarflayman. Men sizni Moskvaga jo'natmayman. Shu yerda o'zida rizqimizni bersin, o'sha yerda o'zida bizning yoshlarimizni ilmini ziyoda qilaylik va kelajakda zo'r-zo'r Jizzax yu boshqa viloyatlardan eng zo'r olim ulamolar chiqsin. Faqat shundagina rivojlanishimizni etishimni niyat qildim. Hamma eshitib amin desin, shu narsa amalga oshsin. Rahmat kattakon. Faqat rozi bo'lasizlar. Sal anaqaga kirib ketib qolaman, obrazga kirib ketib qolaman, lekin shu niyat, shu yerda shunaqa narsalar bo'lishi, ya'ni ayollarni ham ilm olishi kelajakda eng zo'r niyat qildi, hammaga amalda bo'lsin deb niyat qildi va bizga gastrobayter bo'lib qayerdir chiqishimiz emas, ilmli inson bo'lib eng zo'ri millatni umidi va oltin davrga qaytadigan inson bo'lishimizni Allohdan tiladim. Rahmat ham beraylik, rozi bo'ling. Rahmat, salomat bo'lasiz. Siz qadamlarga hazamat. Rahmat.